Farzandlar oila quvonchi. Ularning xandon kulgisi, sho'xliklari qalblarga quvonch olib kirsa-da, dard cheksa yoki baxtsiz hodisaga uchrashi barchaning qayg'uga solish ham bor gap. Oltinko'l tumanidagi Hasan Husan mahallasidan Ulug'nor kanali oqib o'tadi. Mahalla bolalari nazoratsiz taqiqlangan ushbu kanal hududida cho'milish mumkin emasligi haqida doimiy ogohlantirishlarga qaramay o'z bilganlaridan qolmaydi. Har doimgidek mahalla beshligi a'zolari xonadonlarda xatlov ishlarini olib borayotgan edi. Mahallada faoliyat olib borayotgan hokim yordamchisi Muhammad Rizo Habibullayev shaxsiy avtomashinasida Ulug'nor kanali bo'yidagi yo'ldan harakatlanib ketayotgan vaqtda bir ayol uning yo'liga chiqib, qo'l ko'tarib to'xtatdi. Qandaydir xavf-xavotirdan hayajonlanib turgan ayol kanal tomonga ishora qilib, suvda 3 nafar bola cho'kayotganligini aytib yordam so'raydi. Muhammad Rizo hech ikkilanmay o'zini suvga otib, cho'kayotgan bolalarni qutqarib qolishga muvaffaq bo'ldi. Shu mahallada 1,5 yil davomida hokim yordamchisi lavozimida ishlab kelmoqdaman. Shu kuni ham xatlov ishlarini olib borayotgan vaqtimizda mahallaning ayollari baqir chaqir holatlar eshitildi. Do'satdan fuqaro yo'l boshdan yo'liga chiqib yordam berishimi ko'rsatdi. 3 nafar qizimiz ballonda oqib kelyapti turib, suvdan chiqishda imkoniyat bo'lmaganligi uchun kelib ko'prikka osilib qolgan ular. Yosh bo'lgan, maktabda 6-7-9 qizlar bo'lgan. Ularga hech ikkilanmasdan suvga tashlab qizlarimizni qutqarishga muvaffaq bo'ldi. Muhammad Rizo 3 nafar voyaga yetmagan bolalarning hayotini saqlab qolib, 3 oilaga yana quvonch va orzu umidlarini qaytishiga sababchi bo'ldi. Shu bois ota-onalar va mahalla ahli hokim yordamchisidan bag'oyat minnatdor. Men Islomiy Gulnora, shu mahallada yashayman. 30 yildan beri ko'chani boshda yashaymiz. Mana necha yil bo'ldiki, shu soy bo'yida bolalar cho'milishadi. Kun issig'ida ota-onalarni, mahalla kattalarini, qariyalarni gapiga quloq solishmaydi. Necha yil mana o'sha kuni ham uch qizga cho'milma deyishiga qaramasdan shu soyga tashlashdi. Shu paytda ballondan chiqib ketdi, bir qiz suvga tushib ketdi. Ular xatlov qilib yurgan ekan, bizni baqir chaqirimizga qarab yetib kelishdi. Shunda shoshilinch Muhammad Rizo o'zini suvga tashlab, hokim yordamchisi qutqarib oldi o'sha qizni. Shularga rahmat, mahalla barcha mahalla ota-onalar nomidan shularga rahmatli bildiramiz. Hurmatli ota-onalar, bolalaringizga befarq bo'lmanglar, hamisha ko'z-quloq bo'linglar. Xudoga shukr ular kelib qopti, kelmasa nima bo'lardi? O'zingizlar ehtiyot qilib olinglar. Muhammad Rizoning bu jasorati Oltinko'l tumani hokimligi ichki ishlar bo'limi rahbariyati tomonidan e'tirof etildi. Unga yurt tinchligi va osoyishtaligini saqlash, jinoyatchilikni oldini olishga munosib hissa qo'shib, 3 nafar voyaga yetmagan yoshlarning hayotini saqlab qolganligi uchun tashakkurnoma va sovg'alar tantanali topshirildi. Barcha Muhammad Rizoga minnatdorchilik bildirib, faoliyatida omad tiladilar.